Mana bu, assalomu alaykum. Mana bu darvoza. Mana bu yerda mashina kiradigan joyi. Mana забор urildi. Mana bular забор. Yangi hovli. Oshxona bilan 5 xona. Свет, suv, gaz, отопление, hamma sharoit bor. Уборка qilish kerak. Tashqarida ham hojatxona bor, ichkarida ham hojatxona bor. Mana bu yerda ariq bor, ariq bor. Narxi 70 ming. 70 ming. Nomerlari 96 940 74 13. Uchta 7 41 23 ham bor.